partiyaga, xudo xolasa yangi yil arafasiga chiroyli qilib yengil qilib beramiz. Like bosib, chiroyli kommentariya yozib tursa obunachilar. Xudo xolasa 2.700.000 so'mdan ham ko'zimiz bor. Shunday qilib obuna bo'lib qo'yishadi. Biz chiqarayotgan videolar birinchi bo'lib yetib boradi. Gap. Obunachilar, kelayotgan yangi yilimizga yangilik. Narxlar tushdi. Oxirigacha ko'ring. Videoni qo'ldan kelgancha yaqinlarga, do'stlarga tarqatib qo'ying. Yangi arzonchi akani topganmiz. Kanalimiz yangilar. Xudo xolasa, klientlarga narxlarni yo'lida qilib qo'yaman dedilar. Ko'ring, o'zingiz xulosa chiqarasiz inshaalloh. Qo'ldan kelgancha tarqating. Assalomu alaykum Chorvoqlar kanalining hurmatli obunachilari. Bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, chorva ishqibozlari. Bugun Xudo xolasa hafta kuniga shanba 27-dekabr 2025-yil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'iga Xudo xolasa ixtiyor akamda mini qo'shimlarga tashrif buyurganmiz. Yangi partiya qo'ylarimiz yetib kelgan. Ko'ring, o'zingiz xulosa qilasiz narxlarni ko'rib inshaalloh. Vakasiga yaqin bo'lsa kelaverasizlar Xudo xolasa. Nomerlar 24 ga 7 bevosita bog'lanib yengil barakasini olasiz inshaalloh. Janolar barakasini bersin. Ixtiyor aka, Assalomu alaykum. Sizga va alaykum assalom. Charchamay, yaxshi kelib oldingizmi? Charchamayapsizmi? Shodiyorbek tuzumisiz? Rahmat aka. Xo'p, Shodiyorbek hozir barra qo'zi birinchi partiyaga, xudo xolasa yangi yil arafasiga chiroyli qilib yengil qilib beramiz. Like bosib, chiroyli kommentariya yozib tursa obunachilar. Xudo xolasa 2.700.000 so'mdan ham ko'zimiz bor. Yashang aka, joningiz. Chiroyli qilib yo'lida qilib beramiz. Gap yo'q aka, barakasini bersin Xudo xolasa. Xo'p, bugungi necha partiya bo'ladi aka, Xudo xolasa? 4 partiya bo'ladi Shodiyorbek. 4 partiya. Birinchisiga men barra qo'zilar. Neydi? Bular aka qo'chqormi endi bular? Hammasi qo'chqor. Pichma aftasi yo'q. Sog'liq salomatligi zo'r hammasini. O'tga kirgan. O'tga kirgan. Kepayda berib, o'tni berib boqishuradi Xudo xolasa. 4 oylik atrofida. Shodiyorbek. Soni nechta dedik buni? 20 dona. 20 ta, hammasi qo'chqor, 4 oylik atrofida, Xudo xolasa. Bo'ylari necha endi aka buni primерно? 60 plyusga olishaversa, minusi yo'q. 60 plyus, ha? 60 plyus. Gapsiz yo'q. Mana. Bular aka endi Xudo xolasa 20 tasini shu ixtiyorjon ukamiz bilan birinchi marta tanishdik kanalingizda. Lazimni oldi ukamiz olamiz deb qo'ng'iroq qilsin, ish puldan qilib beramiz aka buni. 20 tasini bir joyga. 20 tasini bir joyga 3.100.000 so'mdan qilib beraman. Bir joyga. 3.100.000 dan. Ha. Aka. Barakasini bersin avval. Buni narxida emas, barakasida. Barakasida. Lekin tirikchilik hamon aka. So'raymiz bozor. Xo'p, o'tib beradigan, siylab beradigan joylarimiz bormi aka? Bor. Nech puldan o'tib beramiz? 3.50.000 so'mdan bir joyga qilib beraman. Shodiyorbek. Aka bitta ish qilamiz. Ha. Telefon qilishadi, hammasini bir joyga olib sunnatga o'tib berasiz. Martga emas. Siz martda qiling, biz martda qilamiz aka, Xudo xolasa. Mana, Xudo xolasa, buni o'sha kattalarimiz aytganda barakasida hamma gap, lekin bozor narxini tortishamiz, savdo qilamiz. Shodiyorbek, buni haliga 33, 34 menda juda haliga bo'lmadi-da, dangal mana shu bo'ladiganini aytib qo'ya qoldim. Haliga tachakilab, u yerda bu yerda degan gap yo'q. Albatta, u bo'ladigan ish qilish kerak aka. Maqsad sotish bo'lgan. Sotish. Sog'liq salomatligi hamma yo'g'i joyida. 3 kun 7 ishchisiga beraman. 3 kunga yemoq-ichmoq qilib olishaveradi 3 kun ichida. Hop, vaksinatsiya qilingan. Vaksina qildirdingizmi? Ha, ichki tashqi parazitga men qilib qo'ydim o'zim. Gap yo'q aka, joningiz sog' bo'lsin. O'tganingiz Xudo baraka bersin. Xo'p, Xudo xolasa 2.700.000ligimiz qaysi partiyada chiqadi? Mashina ichida Shodiyorbek 2.700.000 so'mdan. Mana. 700 dan. Ha. Yana bittasi bor. Shular o'zi, ha? Qo'y. 2.700.000 so'mdan shunaqa hozir ushlaganlarda 3 ta chiqarib beriladi. Telefon qilsangiz Telegramdan tashlab berishadi shuning ichidan. Shunda 17 ta qoladi. Xo'p, demak shu 3 tani 2.700.000 so'mdan qayergacha yetkazib beramiz dastlabkasini? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab, ha? Akalar, videoni qo'ldan kelgancha tarqating. Yaxshi narx bo'ldi, telefon qilasiz, yana chiroyli qilib o'zingizga o'tib beriladi. Magazin joyi yo'q, bu bozor.
Shu 3 tani alohida qilib Telegramga tashlab berishadi. Faqat tarqatib qo'yasizlar. Like deb bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb qo'ying, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Aloqaga chiqaring, ixtiyorga ham chiroyli qilib inshaalloh ishni bitkazishadi, aka. Bo'ldi, xudo xohlasa bitiramiz. Telefon qilsam bitadi. Gap bo'lishi mumkin, joningiz sog' bo'lsin. Aloqaga chiqaringlar, akalar. Obunachilar, mana keyingi partiyamizga xudo xohlasa, hop, ixtiyor aka, bularning soni nechta ekanda? 10 dona. Bir 10 kishini ta. qo'ya. Qo'chqor hammasi. Hammasi qo'chqor, pichma aqtasi yo'q. Yosh o'liklari qanaqa endi aka buni? Xo'p, 7 oylik atrofida. 7 oylik, a? Ha, 7 oylik, 8 oylik atrofida. Gapsiz yo'q. Bo'ylari nechiga olsin buni? Yerdan balandligini. O'ylar nima? 70 plus-minus olaversin. 70 plus hisoblab olasiz. Demoqchimoni akalarimiz tushunib o'tgan. Ha, Ha, to'g'ri. yelishisiga 3 kun turdi. Aha. Shodiyorbek 3 kun sinab oldik. Gap yo'q aka. Joningiz sog' bo'lsin. Xo'p, aka buni narxi nima deymiz? To'g'ri ekanda. Narxini Aka yengil qo'yavering, shu klientni ko'paytiring, shu ixtiyordan YouTube'ga chiqsak olamiz degan qilib qo'ying aka, xudo xohlasa. Cho'tka qilib. 3.700 ming. Shodiyorbek 3700 dan kamini taqalganimi kami bormi aka? Yo'q, kami bor. 5 puldan kami qilib beramiz. 36 Martga mart. Bir joyga oldim, ixtiyor aka, klient bo'laman senga. Har oy, har hafta pulim oyligim chiqsa olib turaman degan akalarimizga. Shodiyorbek 3.600 mingdan qilib beraman. Mayli xayriga o'tib beraman. Qancha o'tib beramiz aka? O'tadigan joydan ayting aka. Klientni Telefon o'zingiz qilsam. ko'paytiring. Klientni o'zingiz yig'ing aka. Qo'y sizniki aka. Qancha yengil qo'ysangiz, shuncha arzon qilsangiz, shuncha yengil qo'ysangiz, arzon klientingiz ko'paveradi. Bir joyga olsam 3.5 milliondan beraman. Shundan Shodiyorbek. o'tib berasiz. Taqalib Bo'ldi. qolmasa, magazin bo'lib qolmasa aka. Xo'p, dastlabki qaygacha bo'ladi aka buni? Vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetkazib beriladi, ha? Aha. Xo'p, aka endi hamma sharoiti har xil. O'rtasida bo'lib olsa, optim marta ketaveradi, ha? Ketaveradi. Aha. Endi ikkita, uchta haydab olamiz deysiz-chi. Ikkita, uchta Aha. tanlab olishiga 100 ming pul bo'ladi. Xohlagan qo'ylarni tanlab olishaveradi, ha? 100 ming pul bo'ladi. Akalar qo'ldan kelgancha tarqating, lakasi yaqin bo'lsa keling, zo'r narx bo'ldi. 3 million 500 ming so'mdan yana o'tadigan joyi bor. Xudo xolasa. Qo'ldan kelgancha tarqatib qo'ying, kommentariyaga ixtiyorjon otangga rahmat deb qo'ysangiz, xudo xolasa akamiz shunda motivatsiya solib, yana ham arzonroq olib berishga harakat qiladi, xudo xolasa. Shodiyorbek, bularning ham vaksinalari bo'lgan. Qildirib qo'ygansiz, ha? Ha, o'zim qilaman uni. Gap sizga, joningiz sog' bo'lsin. Siz qo'ldan kelgancha xudo xolasa juda ko'p aytyapman bu gapimda. Mol ketib qolmasin. Tarqatib qo'ying. Sababi siz sababli kimdir shunaqa arzon qo'y olishga muyassar bo'lishadi. Zo'r bo'ldi narxlar. Aloqaga chiqavering. Xudo xolasa ixtiyor ekan yengil xayrisini o'tib barakasini qilib berishadi. Ochlar mana keyingi partiyamizga xudo xolasa ixtiyor aka bular soni nechta ekanda? 15 soni. 15 ta hammasi qo'chqor aka bular, ha? Hammasi qo'chqor, ichma aqtasi yo'q. Aha. Yosh o'liklari qanaqa endi aka buni? 10 oy, 11 oylik atrofida. Gap sizga. 11 atrofiga yo'laverasiz akalar, xudo xohlasa. Bo'ylari necha aka buni? 75. 75 ha? Minus 75 olaveradi. Gap yo'q. Bitta tulo yeydigan aka, tulo boshlanibdi. Ha. Kashtan qora variantlaridan mana, xudo xohlasa. Aka bular yem yeganmi? Ha, yegan, yemini yeb turgan qo'y. Badani semiz. Aqiqalarga, qanaqadir marosimga so'yaman desangiz ham ichidan xudo xolasa chiqadi akalar. Shunaqa ehsonni o'tkazaveradi Shodiyorbek. Ko'ring. Xo'p, ixtiyor aka bular narxi nima deymiz aka endi? Hamma gap narxida-da buni. 4 million so'mdan kamini qilib beraman. Qanchadan kamini qilamiz? Kamini aytavering bizga, to'g'risiga. Chunki boshida aytdim, qancha yengil qo'ysangiz, klient shuncha ko'paytirib olasiz. Bir joyga olsam 3 million 800 ming so'mdan beraman. Dastlabgacha Meni bo'ynimga Toshkentgacha, Vodiy bo'ylab. Ha. magazinimiz o'tadigan joyimiz bormi aka? Xayrisini qilib beraman, telefon qilsam. Do'stlar, xudo xohlasa zo'r narx bo'ldi. 3 million 800 ming so'mdan 10 oy 11 oylik, bo'ylari 75, badani semiz, yemini yeb turgan qo'chqorlar. Aka ichidan bitta so'ygan olamiz, necha pul qilib berasiz? O'shanda. Optim narxga ketaveradi, ha? Ha. Gap yo'q aka. Joningiz sog' bo'lsin. Kommentariyaga otangga rahmat, ixtiyor o'g'lim deb yozib qo'ying. Videoni qo'ldan kelgancha tarqating.
zo'r narx bo'ldi, ishonavering. Bu yerga kelmasdan videoda ko'rib olganingizni ham uyga borganda rahmatini aytasiz inshaalloh. 3.800.000 so'mdan o'tib beradigan joylari bor. Bitta to'lovni yeb qolsa, Xudo xolisi tagidan shunaqa bo'ynidan chiqayotgan so'm bo'lib chiqib qoladi. insonni o'tkazib turadi mana. Badani semiz. Joningiz sog' bo'lsin. Mana bo'yni ko'ryapsizmi aka? Xuddi shunday ketadi. Suti ham to'lovni yeb olsa. Zo'r bo'ldi. Shoshiling. Qo'ldan kelgancha videoni yaqinlarga tarqatib qo'ying. Inshaalloh bitta, ikkita olamiz degan akalardan ishi bitadi. Soni nechta dedik? 15 dona. 15 ta. Aka ilk partiyani bitta qilib olsa, qayergacha yetkazib berasiz? Ilk partiyangizni bitta qilib olamiz deysiz. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha, Samarqand, Jizzax kelishamiz. Samarqandgacha qilib bersangiz, ilk partiyani bitta qilib olsa, 30 tami nechtadir ketsa termi? Bo'ldi, qilib beramiz. Samarqandgacha. Aloqaga chiqasizlar, qolgan ma'lumotni o'zlari chiroyli yetkazib berishadi. Lekin zo'r bo'ldi naqla, tavsiya qilaman. Do'stlar, keyingi partiyamiz, xudo xolisa mana tuyaylik, yirik kattasidan olib boqaman degan akalarimiz. Endi hammaga har xil. Kimdir yirigidan oladi, kimdir kichikroqdan. Boqish uslubi har xil, kimdir uzoq, kimdir qisqaroq degandek. Xo'p, bularda soni nechta ekanda aka? 9 dona Shodiyorbek. 9 ta hammasi qo'chqor-a? Hammasi qo'chqor. Ichma axtasi yo'q bunga. Yoshlik qanaqa buni endi aka? Xo'p, tish yorishga kelgan. Shodiyorbek. 12-13 yo'lga atrofida ekan-da. Shunaqa, 12-13 yo'lga atrofida. Endi videoda obunachilar mana 4 partiya qo'yib chiqqan bo'lsa, e'tiborsiz 40 ga o'xshab ko'rinadi videoda. Narxini bilib olasiz. Lekin imkon bo'lsa tepasiga kelib ko'rsangiz zo'r bo'ladi. Xo'p, teoriyaga bularda 9 tasini narxi nima deymiz aka? Shu yirigidan olamiz deb telefon qilsa shu oxirgi partiyangiz deysa, xudo xolasa. Shodiyorbek 46, 47 yo'q. 4.400.000 dan bir joyga beraman. Aka o'tadigan joyingiz bormi? Voqib qo'yamiz. Vaqti bosdi, kommentariyani yozing mana telefon qilgan akalarimizga. Xudo xolasa chiroyli kommentariyani yozib, otangga rahmat deysin. Unga ham xayrisini qilib beraman. Qanchadan qilib beramiz aka mana? Yoritib ketaylik obunachilarga. 4.400.000 dan, lekin yaxshi Shodiyorbek. Aka, qimmatingiz cheki yo'q, to'g'risi gapda. Qancha yengil qo'ysangiz aytdiki boshida. 43 dan bir joyga beraman. Aka magazin o'qimas, sunnatiga o'tib beradi telefon qilib. Bo'ldi. Ha? Aka, shoshilamiz, videoni qo'ldan kelib tarqating. Kimdir shunaqa yirik qo'ylarni arzon narxlarda olishga muyassar bo'lishadi. Buni qayergacha yetkazib beramiz endi, Ixtiyor aka? Toshkentgacha. Toshkentgacha. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Endi aka, sharoit har xil hammani misol aka. Hop, 9 ta qo'yingiz, 4 tasini haydab chiqarib bering desa, optim narxga ketaveradimi? Optimda ketadi. Ketadi, ha? Shu narxda ketaveradi. Gapsiz yo'q. Hop, bitta ikkita olamiz degan akalar qanday bo'ladi? Buni kelishamiz. 100.000, 50.000 topib qiladi olasiz. Lekin bitadi-chi? Bitadi. Gapsiz yo'q. Akalar zo'r narx bo'ldi, tavsiya qilaman. 4.300.000 so'mdan yana o'tadigan joyi bor. Tish yorishga yaqin 12-13 oylik. Bo'ylari necha bo'ladi aka primерно? 80 plus. 80 plusga olishadi. Telefon o'qisangiz o'lchab ko'rsatib ham berishadi. Like bosib, videoni tarqatib, Chorva Olam kanalini yo'qotmang, kanaliga obuna bo'ling. Arzonidan xabardor bo'lib turasiz. Zo'r narx bo'ldi. Xudo xolasa videoda ko'rib olganingizni ham uyga borganda rahmatini aytasiz inshaalloh. Bizni kuzatib boring. Xudo xolasa keyin yangi videolarda ko'rishguncha doim sog' bo'lib, charchamanglar akalar. Obunachilar mana shu Chorva Olam kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa Arashan qo'zi qo'chqorlar toza hisorlarni zo'rlardan chiqadi. Mana kimdadir podpisatsiya, kimdadir obuna bo'ling tugmachasi bor. Shuni bitta bosib qo'yamiz. Bosib qo'yganimizdan keyin qo'ng'iroqcha chiqadi. Qo'ng'iroqchani ham bitta bosib qo'ysalar, mayda hammasi degan knopkasi bor. Birinchidagi vse deganni bitta bosib qo'ysalar, biz chiqarayotgan videolar birinchi bo'lib yetib boradi. Xudo xolasa yaxshi qo'zi qo'chqorlarni o'tkazib o'rmaysizlar. Yashang.